Real Madrid hamda Barcelona. Mersaske, Mersaske. Bunda hozir birgalikda futbol sharhlaymiz, Anvar aka. Michael Tyson yoqadi futbolni. To'xtataman. Hatto to'xtatasiz bitta o'tirib. Hey! Toshkentda bo'lib turib, voy, Farg'onadagi o'yin to'xtatib qo'ydingiz-ku. Urapti! Va urma bir o'z bolasini. Futbolam to'yda gap ekandi. Aynan mana shu korobkaning ichida 2 soat yotgan inson sifatida shuni aytishim mumkinki, korobkaning kengligi hozirgi qurilayotgan namunali uylardan ancha kengroq ekan. Qulayliklarni qarang, suv ham bor. Haha. Baliq suvni ichguncha. Bari tugab bo'lguncha meni sevib qolsayding. Opa meni yo'qlab kel, yarim ko'nglim to'qlab kel. Men hali qaytaman. Shahzodangni ko'r. Hozir esa ketaman. Unutki, unut. 6 yoshli qizaloq mana shunday balandlikka lank o'ynab chiqib qaytib sog'olmabdi. Bunga nima sabab bo'ldi? Aytishlariga qaraganda Chilonzor tumanida yana bir yangi paynet ochildi. Paynetlar borgan sari ko'payib bormoqda va paynet biznesi tobora avj olmoqda. Bunga esa bankomat ko'krak kirib chiqmoqda. Xo'sh, nima deb o'ylaysiz? Qaysi biri yetadi, bankomat yoki de paynet? Buni siz bugun bomba post dasturida bilib olishingiz mumkin. Shuni aytishim mumkinki, bu suvning tozaligi basseynda cho'milinmagan suvdan olingan ekan. Ajoyib. Assalomu alaykum. Efirda bomba! Sizlar yaqin daqiqalar ichida eng sara sahna ko'rinishlarini, eng sara parodiyalarini, eng sara stand-uplarni, eng zo'r-zo'rlarini ko'rishingiz mumkin. Demak, biz boshladik! Assalomu alaykum, assalomu alaykum aziz futbol ixlosmandlari. Mana bugun El Clasico bahsida sizlar bilan diydor ko'rishib turgan ekan. Ko'rishmasa, eshitib turgan ekanmiz. Barchangizga maroqli xordiq tilayman sizlar bilan bugun La Liganing eng ommabop, eng muxlislar ko'p ko'radigan bahsi El Clasico Real Madrid hamda Barcelona jamoalari bir-birlariga qarshi to'qnash kelishadi. Mana shu bahsni birgalikda ko'rib, tinglab, sharhlab boramiz azizlar. Sizlarga maroqli xordiq tilayman. Mazza qiling. Hey! A men nima qilaman unda? Ya azizlar, ming bor uzr, ming bor uzr. Yodimdan ko'tarilibdi mana shu sharhda bugun menga yordam beradigan partnyorim Bobo Murod hamdam bo'ladilar. Qarsakinglar. Afarin. Taqvoling Bobo Murod aka. O'zim bilaman. Yaxshi keldingizmi? Ha. Kayfiyatlar qanday? Choq. O'zi futbolga qiziqasizmi? Ha, juda. Qaysi jamoaga muxlislik qilasiz? Ha. Tunali, tunali juda ham futbol muxlisi ekanlar azizlar. Hozir o'yin boshlanish arafasida menimcha ko'pchiligingiz futbolni ko'rib, sevib, iste'mol qilasiz deya olmayman, chunki yeydigan narsa emas azizlar u. Choy bormi? Choy bo'ldi, choy bor. Keling mana hozir. Ha, shu yerda ekan. Keling, mana
Sal rangi chiqmagan choyimi, marhamat. Wow. Ey. Muncha achchiq bu. Ko'k choy yo'qmi? Ko'k choy so'radim. Ko'k choymi? Bo'ldi, bo'ldi. Ko'k choy ham bor. Mana ko'k choy. İçib olishingiz mumkin. Azizlar, sizlarni ko'p kutirmaymiz. Ha, hozir maydon markaziga Jose Luis Sanchez Morales. Ha, mayli, Bomurod aka, rozimiz. Xo'p, azizlar, xullas. Davom et. Bomurod aka, nima qilyapsiz? Ha, bu nima u? Akajon, bu mikrofon administratorlar bilan, ya'ni sahna orti administratorlar bilan muloqotni bog'lab turadigan narsa. Ha, bo'ldi, gapiraver. Xo'p, azizlar, Jose Luis Sanchez Morales hozir o'yinchilarni. Men Bobomurod akalaring bo'laman. Ha, Bobomurod aka. Sahnochilik qilyapti. Hozir hamma xalq sizni ko'rib, eshitib o'tiribdi. Yo'q, eshityapti. Ha. Shunaqa. Azizlar, boshlar ekanmiz, Real Madrid hamda Barselona. Mirshashka. Battar bu. Bobomurod aka, ustidan kulmang. Nima dushmanlaringiz ustidan kulyapsizmi? Yo'q. Bo'ldi, mayli, jim turing. Jose Luis Sanchez Morales 3-chi marotaba ta'kidlab o'taman. Real Madrid hamda Barselona o'yinchilari. Kim ekan? Bobomurod aka, iltimos, sharhlashga imkoniyat bering. Hozir o'yin boshlanib ketib qoladi. Ha, sharhlar? Ha, mayli. Azizlar, mana shu ko'rib guvohi bo'lib turganingiz, Real Madrid hamda Barselona vakillari o'yinga chiqib kelishdi. Maydon ajoyib, yam-yashil hamayoq. Azizlar, boshlanish arafasida ekan, hozir maydonni markaziga. Bu nimaga bu? Aka, bu mana bu narsa bor-ku. Ha. Sizning muloqotingizni, sizning gaplaringizni, sizning sharhingizni to'liq qilib yaxshi holatda xalqqa yetkazib beradigan narsa. Tushunarli-ya? Savollar qolmadimi? Qoldi. Qanday savol? Bu nimaga? A, mana shuni bosgandan keyin mana bunga gapirasiz. Unda ishlamaydi. Ha. Juda ko'pchilik muxlislar menga hozir yozishyapti. Keling, Bobomurod Hamdamov ham futbolni sharhlasinlar. Iloji bo'lsa o'zlari boshlab bersinlar, deyapti. Keling, sizga bitta imkoniyat beraman. Barselona vakillarini tarkibini tanishtirib o'tasiz. Bo'ldi. Marhamat. Ye? Ha, bu noto'g'ri yozib qo'yibdi-yu. Nimaga? Umtiti deb yozib qo'yibdi, Umidjon shekilla. Umidjon bo'lish kerak. Yo, hech qanaqa Umidjon emas. Bu Umtiti, bu o'zbek emas bu. Ha. O'zbek emas. Ha, bo'ldi. Ye. U xulkardi tekst yozishlasini. Pakka pak. Aka, bu qo'shiq emas. Buni ismi shunaqa, Paco Alcacer aka. Ha, bu Alcacer emas, bu Alkash. Alkash. Mayli, siz uchun Alkash, mayli. Suarez. Ey, qanaqa Suarez? Suarez. Ha. Yeah. Messi. Ajoyib azizlar, menimcha. Ha, hammangiz ko'rib guvoh bo'lib turibsiz, Bobomurod Hamdamov Lionel Messining fanati ekanlar. Ha, albatta. Men Messini juda yaxshi ko'raman. Yo'q. Ayniqsa Realdagi o'yinlari. Bay. Akajon, Leo Messi Barcelona futbolchisi bo'lgan. Ya. Sen bilasanmi, men bilamanmi? Messi anu kichkintikkini qorachadan keyin qotma birachkami? Qanaqa qorachadan kelgan? Sariq mashagi u Messi. Ha, adashtiryordim. Anu bo'y uzun, Sardor Mamadaliga ham o'xshaydi. O'sha bolami? U Cristiano Ronaldo bo'ladi. Men kimni aytayapman hozir? Fikrimni ham chalkashtirib yubordingiz, mayli. O'zingiz uchun aniqlab oling, oldin keyin menga gapirasiz, tushunarlimi? Azizlar, davom etar ekanmiz, o'yin boshlanib ketdi. Qarsaklaringlar. Qarang, Gareth Bale oldinga qarab to'pni uzatdi. Benzema'dan ajoyib pas, Cristiano Ronaldo. Zarba, gol! Gol, Gareth Bale! Gol bo'ldi. Ha, gol bo'ldi. Gol bo'ldi, Bobomurodga. Qarsaklaringlar, gol, azizlar, oparing. Cristiano Ronaldo'dan Schlager uzat. Bobomurod aka. Suuuuy. Ha, mayli, oparing, qarsa kelib o'lsin. Ha, Bobomurod Hamdamov va Cristiano Ronaldo uslubida golni nishonladilar, oparing. Ajoyib, o'zlariga o'xshagan, sal bo'lsin. Ha, mayli, boshqatdan ko'rmoqchi. O, qarang, bilgan ekanlarda ikkinchisini ham olibdilar, oparing. Ana, ajoyib. Qarsaklar bo'lsin, Bobomurod Hamdamovga golimiz yoqdi. Gap yo'q, keling, o'tirib olishingiz mumkin.
Baba Murat aka, qarang 1-0, 1-0 o'yin juda ham qizg'in ketyapti. Afarin. Baba Murat aka, o'yin haqida fikringiz? Ha, zo'r. Zo'r ketyaptimi? Afarin. Keling, futbolni sharhlang, juda ham bo'sh bo'lib qoldingiz. Ha, sharhlayman. Sharhlang. Ha, bo'ldi. Men anu O'zbekistonning o'yinchilarini ko'rib, sal ular sekin yuguradi-ku. Ha. Bular tez-tez bir-biriga uzatib yuboradi, ulgurmayman. Ha, yo'g'i. O'zing sharhlar. Ha, xo'p, davom etar ekanmiz azizlar. Shu desang, men birovlarim bor-da. Qop. Ketaman men. O, qarang. Bomorat aka, siz ketishingizga yaqin mana translyatsiya rejissyorlarini xabar berishga qaraganda biz o'zbek futboliga tezkorlik bilan o'tar ekanmiz. Ha, yo'g'i. Ha, keyin qaytamiz, keyin ketishingiz mumkin. O'tamiz translyatsiyaga. O, zo'r o'yin. O, AGMK bahsi. Ajoyib o'yinlar, zarba. Voy, qarang. Ya. Mutlulla To'rayev. Bunaqa fit Neymar'da ham topilmaydi. Mayli qarsagila bo'lsin. Shunisiga ham shukr, albatta. Bo'ldi, men bosib chida olmayman. Nima bo'ldi? Nafaslarim siqilib ketdi, sal davlanib. Ha, ketaman. Ketasizmi? Shogirdim bor. O'rnimga qo'yib ketaman. Uncha xalaqdan bermaydi. Xoksor, jim, aqlli bola bo'lib o'tiradi. Ha, bo'ldi. Rozimiz unda tashlab ketishingiz mumkin. Charchamanglar. Qarsagila bo'lsin. Bobo Murod ham Damov bizning El Clasico vaqtini birinchi taymini birgalikda sharhlab bordilar. Ajoyib aytlar, biz translyatsiyaga qaytamiz. Bizda navbatdagi partnyorimiz bizning sharhlovchilar xonasiga yetib keldilar. Assalomu alaykum, Anvar aka. Qandaysan? Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Xush kelibsiz. Sizni ko'rib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Afarin. Kayfiyatlar qanday? Zor. Nima bu? Qat bu o'zi? Ha, bu sharhlovchilar xonasi. Hozir birgalikda biz birinchi bo'limni kuzatib bordik. Bir vaqtning o'zida bizda ikkita o'yin bo'lganligi uchun hozir ikkinchi taymda ikkinchi o'yinga, ya'ni Neftuturon bahsiga o'tamiz azizlar. Nima qilaman? Ha, bunda hozir birgalikda futbol sharhlaymiz, Anvar aka. Ha. Anvar aka, futbol sharhlaymiz. Ha, futbol. Eshitilyaptimi hammasi? Tiniqmi? Eshitilyapti. Marhamat, boshlashingiz mumkin, Anvar aka. Nima deyman? Sharhlang, hammasini eshitib o'tiribdi. Ha, sharhlash. Aka, futbol ko'rasizmi? Ko'rib turaman. Ha, ko'rib turasiz. Michael Tyson yoqadi futbolni. Zo'r o'yin. Aka, u birinchidan Michael emas, Mike Tyson. U ikkinchidan futbolchi emas, bokschi. Qanday qilib uni o'yinlarini ko'rishingiz mumkin? Voy, to'bakardan. Futbol, boks, baribir hammasi sport, ha, sport. Ha, sport, ajoyib. Menimcha. Sharhlang. Chaqab, pichoq yo'q, men charxlayman. Aka, charxlang deyapman. Namuncha odamni qiynatingiz, hamma odamlar sizni hozir eshitib o'tiribdi. Ha, xo'p. Bir bor ekan, bir yo'q ekan. Qadim zamonda, ha? Anvar aka, futbol ko'ryapsizmi? Ha, futbol bitta. Futbol bu. Qayerdan ko'ryapsiz aka? Mikrofonda futbol ko'ryapsizmi? Charxlang mana shu o'yinni. Anovi, mana yoshligimda o'ynardim, ishami? Ha, kim o'ynayapti? Neftuturon bahsi, Neftuturon. O'zimizda Superliga. Neftchilar ham futbol o'ynayapti hozir. Ha, ular neft qazib olishmaydimi? Hozir yo'q, hozir futbol o'ynashadi. Abiddan keyin neft qazishadi. Ha. Xo'p. Hozir qaysi rangda neftchi? Qizil rangda Turon jamoasi. O'zbekiston bayrog'ini bilasanmi?
Yashil rang bu o't o'lanlar. Akajon, iltimos bizdan geografiyadan dars bermang. Futbolni sharhlang. Shuncha muxlisni ko'rib kuzatib o'tiribdi hozir. Muxlis yo'g'u? Aka, bu yerda sizga hech kim ko'rinmaydi. Sizni ovozingizni eshitadi xolos. Bu sharh deb qo'yibdi. Qatarim keldi. Hop. Oxirandagilar hozir to'p bilan. Aha, ana u ancha uspo. To'p ke pas. Uzatma. Va hozir birga bir tushib ketdi. Birga bir holat. Bir ikki gapir bo'lib qoldi. Erkak ishi qilyapti bular. Ha, erkak ishi qilmaydi. Ana uni qara, qo'rqanda qo'lqoplar kiyib olgan. Aka, bu futbol deb qo'yibdi. Erkaklik betta o'tmaydi. Gol urish uchun. Ikkitami, o'ntami birtaga qarshi chiqib o'radi. Aralashmaysiz. To'xtataman. Hatto to'xtatasiz betta o'tirib. Hey! Toshkentda bo'lib turib, voy, Farg'onadagi o'yinni to'xtatib qo'ydingiz-ku? Ha, yo'q. Ey, gap yo'q. Nima to'xtatdingiz? Yo, qara, orqaga qaytaringin. Orqaga qaytaringlar. Ana birga bir chiqib ketdi, ko'rdingmi? Birga bir chiqib ketdi. Xo'p. Ana orqasida qara kelyapti mana ikkinchisi, ko'rdingmi? Aka, bular u darvozabonni urgani kelmayapti. Ha. Gol urgani kelyapti, gol aka. Nokaut, gol boshqa narsa. Xo'p, o'yinga qara. Juda futbol sevar ekansiz. Hozir yana o'yin bo'lyapti. Ya davom etdik, xasta bo'lib turdi. Hazil kash, mayli. Ketdi ketdan. To'xta bitta savollar. Mayli, bari bering. Chizig'dan o'tsa nima bo'ladi o'zi? Chizig'dan o'tsa qo'shni bo'ladi. Qarang, ana o'rtada ana dumaloq narsa turibdi-da chiziq. Ha, doira. Doira o'sha nimaga kerak? Oyga havas qilib chizilgan. Ha, endi futbol ham bir dunyoda. To'xtayapti savolda. Endi qiziquvchanman. Mayli, bering. Darvozabon bor futbol darvozasi. Hop. O'shanga nimaga to'r qo'yiladi? Paket qo'ysa odamlar musor tashlab yuboradi-da. O'shanga to'r qo'yishgan. Paketimdan musor tashlaydi-yu, o'tib ketadi anondan. Yaxshi. Hozirga hazilona javob bo'ldingizlar. Hozir. Voy, aytgancha. Voy, beshik to'yim bor edi meni. Aka, beshik to'ylarga ham chiqasizmi? Ha, voy. Ha, to'lg'agulaga ham chiqyapman. O'zi bobo Murat aka sizni meros qilib tashlab ketdilar. Endi siz ham ketib qolsangiz nima bo'ladi? Yo, shogirdimman. Siz ham shogirdingiz bormi? Ha, o'zingga o'xshagan. Bir bitta siz qoluvdingiz, o'zi shogird bo'lmagan. Ya, xullas, bobo Murat aka bilmasinlar, shogird qoldirib ketaman. Bo'ldi, agar shogirdingiz kelmasa bobo Murat aka aytib beraman. Ya, keladi, men mashinada. Bo'ldi, mayli. Gulduros qarsagilar ila Anvar G'arifni kuzatib qo'yamiz va shogirdlarni kutib olamiz azizlar, davom etamiz. Assalomu alaykum. Qarsagilar, Shahlo Ahmedova. Keling, o'tirib olishingiz mumkin, Shahloxon. Azizlar, bizni ko'rib, kuzatib turgan aziz yurtdoshlar, futbol sevar do'stlar, kayfiyatni tushirmaymiz, aksincha ko'taramiz. Chunki Shahlochilar xonasida ajoyib xushovoz xonanda Shahlo Ahmedova. Bilasizmi, men bu yerga bejizga kelmadim, chunki o'zimni ijodimda yangilik qilishni yoqtiraman. Shu sababli bugun futbol shart o'zimda sinab ko'rmoqchiman. Sinab ko'rmoqchisiz? Albatta. Keling, men sizga unda bitta imkoniyat beraman. Xo'p, sizga bir necha savollar beraman. Agar mana shu savollarimizga to'g'ri javob bersangiz, bemalol sharhlashingiz mumkin. Imkoniyat bo'ladi. Xo'p, bo'ladi. Bo'ladimi? Tayyormisiz? Tayyorman. Xo'p, birinchi savol, diqqat bo'ling. Xo'p. Eng yaxshi ko'rgan futbolchingiz. Eng yaxshi ko'rgan futbolchim Barselona. Mayli, birinchi savoldan o'tib oldik. Eng yaxshi ko'rgan jamoangiz? Voy, qiyin savol berib qo'ydingiz-ku. Messi. Eng yaxshi ko'rgan jamoangiz? Messi. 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 Ajoyib. Endi bildim, ayollardan nimaga sharhlov chiqmas ekan. Futbolda nechta kartochka bo'ladi? 1 kilo kartochka. 1 kilo kartochka? Mayli, iloji boricha ahamiyatliroq bo'ling. Xo'p, bo'ladi. Futbol chizig'i bor-ku. Ana shu chizig'dan ko'pdek o'tib ketib qolsa nima bo'ladi? Haddidan oshgan bo'ladi. Ay, futbol chizig'idan. Xullas, ajoyib. Siz bemalol sharhlashingiz mumkin. Faqat ayollar futbolni sharhlang. Erkaklar ovozingizni eshitsa, menimcha boshqa qaytib sharhlamaysiz. Qanday qazilaysizlar? Qiziqchi bo'lsam bo'lar ekan. Va qarang, gol bo'pti, mayli. Keling, bitta sharhlab bering. Bu yoqqa qarab sharhlash kerak. Xohlagan joyingizga qarab. Sizga umuman futbol qiziqmas-u, sharhlashangiz bo'ldi, mayli. Fut
futbolchi darvozani oldiga ketyapti shoshib pishib gol urdi ketyapti yugiryapti aha ha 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 lekin afsus raqib tosh olib ketdi topni a ha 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 mana buldi ku gol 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 Ajoyib, ajoyib Ayzar. Yaxshimi? Ha? Yaxshi chiqdimi? Rahmat. Zo'r chiqdi, avaring. Muxlislaringiz juda ham ko'paydi. Hozir reaksiyalar xabar berishga qaraganda sal muammolar o'yindan so'ng yuzaga kelgan. Mana shuning uchun monitorga e'tiborimizni qaratamiz o'rtoqlar, qanday muammolar ekan? Marhamat. Ya janjal. Voy, janjal bo'lib ketdi. Voy, qarang. Voy, voy. Vay! Vay! Benimce hakemle top tip oylaşı yaptı futbolçiler. Vay! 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 Yaktan boyla! Yaktan boyla! Vay! Lan sakin ol! Vay bola. Nima hakamlarga oson deb o'ylaysanmi? Ular sen bilan birgalikda 90 daqiqa sendan ko'p yugursa yuguradigan yugurmaydi. Qiyanchilik ko'rmaysizmi? Nima qildi? Nima qilganda nima ko'rasan? Ikkita penalti bilan shtraf bilan bermadi-yu. Sovoraymi? Aldayapti. Nimaga nima qildingiz o'zi? Bitta penaltikda shtraf bermadi. Akam men bo'lganimda men ham urardim lekin, ha mayli. Bu xavfdan sharmanda qilgani mayli. Xo'p. Shaxloniyon deb sharmanda qildi meni. Shaxloniyon. Voy xavotirlamang. To'yda ham Şuna xolatla ko'p bo'lib turadi endi. Futbol ham to'y degan ekan. Mayli. Ha, mayli. O'yindan keyin sen bilan gaplasha olaman. Bo'ldi, bo'ldi. O'zi o'yin haqida fikringiz qanday? Endi nima ham deymiz? Hali ham imkoniyat bor endi. Eron bilan Suriyaning o'yinini kutyapmiz-da 2-1 bo'ldi deyshtiyu. 2-2 bo'ldi. Ha, yo'q. 2-2 bo'pti. Ha, yomon bo'pti-da. Ha, tugapti-da hammasi. Endi nima ham deymiz? Menga 2-1 deb aytishdi. Ha, mayli. Ha, yomon bo'pti. Men bunaqa intervyuga tayyor emasman. Tayyor emassiz. Xo'p, futbolimizda bunday holatlar yuzaga kelib turadi. Barchasi o'nglanib ketadi degan umiddamiz azizlar. Sharhimizni, efirimizni ko'rsatuvimizni so'ngina ustozimiz Eldor Mustafoyevning ikki og'iz gaplarini eslab yakunlaymiz. Azizlar, futboldan uzoqlashmang. Milliy teleradio kanal Habib Nurmagomedov kanallarda kuzatishda davom eting. Biz hali qaytamiz. O'zingizni ehtiyot qiling. Omon bo'ling. Keyingi sonlarda ko'rishguncha. Xayr! Ey, yumshoq qilayganda. Ha, yumshoq bo'lsa yeyveradimi? Ha, mayli, mayli. Monitorimiz hozir. Biz qolgandek bo'lmoq qilamiz. To'pmi? Surachaga yaxshi ketyaptimi? Yaramiz ham. Rahmat. Xo'p, azizlar. Qalaysizlar? Men Bobo Murodman. Ey! Bobo Murod aka. Ha? Bu yetadigan narsa mana. 15 daqiqalik tanna. Bobo Murod aka, tezroq chiqing aka. O'zim bilaman. Stop. Yaxshi. Stop, beni chiqib keldinglar. Hasan? Charximizni so'nggina. Kulbe. Voy, zakonni chiqdi. Shit jinni. Jinni qara. Nima kish ketmayapti-yu? Chavrozam. Voy kayf chiqdi lekin, voy jinni. Men gapim dadashib qoldim, sezdingizmi, o'rtasida. Bilmadim. Bo'lmadi bolalar.